صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محترم عزيز مناجلان الله جل جلاله وسلم، أنا إن شاء الله زيارتلارımızla birga Arafat, Muzdalifa, Mina o'rniga inshaalloh ziyoratga chiqyapmiz, duo qilasizlar. Mana azizlar, Farg'ona 2 xohlasa biz ziyoratga kelib tushdik. Bizni kuzatishda demang, azizlar davom etasizlar. Qo'ldan kelgancha siz azizlarga doimli videolar qilishga harakat qilamiz. Savr g'ori, savr. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu bilan yashirilgan joy. Ulug' zotlardan. Savr tog'ida biz. Ismingizni aytib keting aka, siz Jahongir. Usmon Akmalman. Mana Savr tog'iga keldik, payg'ambarimiz yashiringan tog'lari Abu Bakr Siddiq bilan. Nimada chiqqanlar ekan? Keldik. Tuyada chiqqanlar ekan, hozir odamning oyog'i bilan chiqadigan darajada emas ekan. Nihoyatda Alloh taolaning bir mo'jizasi bilan yashirilgan joy ekan. To'ppa to'g'ri. O'rgamchak video solib qo'yganda borib, yashil borga kirib ketsa, bu borganda otda. Kino to'g'ri gapdi. Biz ko'ramiz o'zi. Bu odam tarafdan
Kim kilo Toyif? 100. Umar Qurah Universiteti ekan azizlar. Ozi ko'rin turgan joy Masjidun Nabira bir yilda bir marta Arafa kuni o'zida peshin bilan asrni jamlab o'qiydigan masjid bo'lgan doim yo'q. Masjidni tomini qaytaramiz. Muhterem azizler, Allah'ın emri razı olsun. Ve biz hazır Arafat'a geldik. Arafat tağlıya. Cebel-i Rahman'a yaşarız. Adamlar ha. Bakırgan joylarim o'sha? 15 so'm. O'sha to'g'rida yem arafa to'g'ri. Tomli. Yes, yes. Mashallah, mashallah. Azizlar, mana shu ko'rinib turgan joy, belgi qo'yilgan-ku. Odam alayhissalom o'sha yerda turib, tavbalari qabul bo'lgan joyda ana belgi qo'yib qo'ygan. Mana shu tog'da Jabalur Rahma deydi. Rahmat tog'i degan. Hozirgi ko'rsatib, yo'lda ko'rsatib o'tgan joylar mana shu vodiy to'laligicha Arafat vodiysi bo'ladi. Hajda bitta rukni palatkalarda turishib, unaqa binoda yotish mumkin emas, palatkada turib hojilarimiz o'sha joyda o'tkazishadi Arafat. Mana hozirgi mana bu Arafat vodiysining eng tabarruk joyi Jabalur Rahma. Odam alayhissalom tavbalari qabul bo'lgan. Mana shu joyda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam Hajjatul Vado'da xutba qilganlar, ya'ni oxirgi hajlarda mana shu joyda xutba qilganlar. Xutba qilganlarda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu juda qattiq xafa bo'lganlar, yig'laganlar. Nima sababi nima deyilganda har bir narsani ibtidosi bo'lganda intihosi ham bo'ladi. Demak, payg'ambarlik tugabdi, Rasululloh alayhisalomni vafotlari yaqinlashdi deb o'sha xutbalardan tushunganlar. Oyat ham eng oxirgi mana shu yerda nozil bo'lgan. Astaizu billah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakum al-islamu dina. Men sizlarni dinlaringizni komil qildim. Islom diniga men rozi bo'ldim. Ne'matlarni men sizlarga mukammal qilib berdim degan mana shu oyat eng oxirgi oyat deyiladi. Mana shu joyda nozil bo'lgan. Hatto bu oyatning og'irligidan tuya ham ko'tara olmagan, tuya ham cho'kib qolgan deydi. Xuddi mana shu holatda payg'ambarimiz alayhisalom Umar ibn al-Xattob, Abu Bakr Siddiq mana shu yerda juda ta'sirli xutba mana shu yerda bo'lgan, Arafa kunida bo'lgan oxirgi haj. Shuning uchun Hajjatul Vado deydi, oxirgi vidolashuv haji. Rahmat domla, rahmat. Ana azizlar Arafatda o'sha tomonlarda hammalarda mana bu tahoratxonalar aylanasiga palatkalarda joylashtirishadi. Thank you.
sekin sekin chiqishyapti azizlar. Yerim. U boshqada. Mana u hozir. Yo, hozirgi avtobusda. Sinayni qaryapsiz, to'g'rimi? Sinayjisi. Sinayjisi. O'zimiz qo'yamiz-da uni. Hadi. Mana bu to'g'ridagi masjid, jin masjidi. Astaidu billah, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba. Mana jin masjidi. Masjidi jin deydi shuni. Jinlar qur'on o'qigan Qur'oni Karimga mana shu oyatda kelyapti.
o'sha ko'rib turgan joy azizlar jamoat takalla va ishi. Alhamdulillah ziyoratlar juda zo'r bo'ldi. Alhamdulillah. Allohga bir ada shukrlar bo'lsin mana Makka ko'chalarini. Niyozlar do'konlarni bir aylangimiz keldi. Mana qaranglar. Dunyoning narsalari bor ekan. Hech do'konni ko'rsatmagandim, o'zim ham qiziqmasdim. Endi shunday bo'lsa ham Makkani do'konlari qanaqa bo'lar ekan, demanglar. Mana bir-bir ko'rsataman sizlarga. Nimalar borligini. Paypoqlar do'koni. Arab romanlari erkaklar uchun. Bolajonlarga narsalar do'koni ekan bu. Mana Maşallah.
چکه من بعدم تخصابلت کنیم را اصلا Ha bular. Ya da şükürüp bak bizi bitler gibi harap. Hızlamına şuna kakullas. Arap bozorlara. Albatta, albatta. Xotinni olib qo'ying. Qo'qonda olish kerak, Qo'qonda. Metga faqat ibodatga kelinadi, xolos endi bir. Do'konlarni ham ko'rmadik, demanglar deb avtobuschi to'xtadi-da bir. Madarika deb qo'ydik o'lgan narsani. Alloh rozi bo'lsin. Shunaqa. Eng zo'ri. Inshaalloh. Buxoriy deb qo'yibdan etgan, ya'ni buxoriylar oshxonasi deb qo'yilgan. Makka ko'chalarida ham buxoroliklar juda ko'p, ya'ni O'zbekiston oshxonalari. Buxoriyda O'zbekiston oshxonalari.